Nomardlar chalsalar yiqilsam, sinovli yo'llarda qoqilsam, dushmanlar oldida jim qolsam, yonimda turar do'stlarim. Borimda bilsalar qadrimni ular, dardidek tuysalar dardimni ular. Buni ko'rgan dushman ustimdan kular, sirim saqlaydi do'stlarim. Olam tan olmasa mani shonimni, balchiqqa qorsalar bulg'ab nomimni, qashqirlar g'ajisa parcha nonimni, rizqim bo'lguvchi do'stlarim. Nomardlar chalsalar yiqilsam, sinovli yo'llarda qoqilsam, dushmanlar oldida jim qolsam, yonimda turar do'stlarim. Nomardlar chalsalar yiqilsam, sinovli yo'llarda qoqilsam, dushmanlar oldida jim qolsam, yonimda turar do'stlarim. Yigitga yarashma sotqinlik, do'stlikni buzadi xoinlik. Umr o'tar dunyo 5 kunlik, omon bo'ling do'stlarim. Og'ir kunda yelkadosh turar, jigarim deb ham yo'qlab kelar. Qiyomatlik do'stlarim ular, boriga shukr do'stlarim. Nomardlar chalsalar yiqilsam, sinovli yo'llarda qoqilsam, dushmanlar oldida jim qolsam, yonimda turar do'stlarim. Nomardlar chalsalar yiqilsam, sinovli yo'llarda qoqilsam, dushmanlar oldida jim qolsam, yonimda turar do'stlarim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Sabr Samandarbek. Bugungi videomiz Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumani Qorato'rbada bo'lib o'tyapti. Bozorda bo'lyapti hurmatli obunachilar. Bugun Sherxon akani tabriklaymiz. Ayollar nomlaridan Xudo xolasa barcha farzandlari, qaynotalari, qaynilari, onalar, dadalar nomidan tabriklab o'tamiz. Bugun tug'ilgan kunlari ekan. O'zi bilmaydi, hozir syurpriz qilib ichkariga yetkazib beramiz hurmatli obunachilar. Sovg'alar olishgan ekan, kabutarlar, gullar, tortlar, mana shularni topshirib o'tamiz hurmatli obunachilar. Agar taklif bo'lsa, ekranda chiqqan telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Xohlagan vaziyatda sizni yaqin qarindoshlaringizni tabriklab o'tamiz hurmatli obunachilar. Xudo xolasa mana chiroyli uzuklari ham bor ekan, o'shani ham qo'llariga kiygizib qo'yadi, ko'ramiz. Ham ketdik. Taqib qo'yadi. Kelinlar davraga aziz mehmonlar, aka-yu ukalar, opa singillar, davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun Sherxon akani tug'ilgan kuni, ey davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun Sherxon akani tug'ilgan kuni. Kelinglar davraga aziz mehmonlar, aka-yu ukalar, opa singillar, davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun Sherxon akani tug'ilgan kuni. Ey davrani keng oling, ey qadrdonlar. Bugun Sherxon akani tug'ilgan kuni, tabriklaymiz. Tug'ilgan kuningiz, akam shirin, baxtingiz muborak. 100 yil yashang, istaydi barcha. Omad yor bo'lsin sizga, tabriklaymiz. Tug'ilgan kuningiz, akam shirin, baxtingiz muborak. 100 yil yashang, istaydi barcha. Omad yor bo'lsin sizga. Rahmat, tabriklaymiz. Mana uyingizga bormagansiz, shu yerga qidirib kelaveramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Charchamayapsizmi? Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Mana bugun oilangiz nomidan, barcha yaqin qarindoshlaringiz nomidan kelib turibmiz ishxonangizga, tabriklaganmiz. Xudo xohlasa, yaxshi niyatlar bor ekan. Xudo xohlasa, hajlar, umralarga mana shu ayolingiz bilan birgalikda borishlar nasib aylasin. Mana shu sovg'ani qabul qilib olasiz. Marhamat. Yana qo'shiqlarimiz bor. Marhamat. Yetti yot qo'l cho'zdi g'amga botganimda. Bu ham sizga tort. Tosh to'shakda yotganimda, yetti yot qo'l cho'zdi g'amga botganimda. Bar to'shakmas, tosh to'shakda yotganimda. Bu hayotni azobini totganimda, sizam bo'la kimim bor, ey yaqinlarim, aka uka, aziz opa singillarim. Bu hayotni azobini totganimda, sizam bo'la kimim bor, ey yaqinlarim, aka uka, aziz opa singillarim. Jigar qadrin jigaringni ezarkan, uzoq ketsang birov umid uzarkan. Qadringni chin qadrdoning sezar ekan. Sizam bo'la kimim bor, ey yaqinlarim, aka uka, aziz opa singillarim. Qadringni chin qadrdoning sezar ekan. Sizam bo'la kimim bor, ey yaqinlarim, aka uka, aziz opa singillarim. Qandaysiz, charchamayapsizmi? Sog'liq. Zo'r, rahmat, Kutganimiz ha. yo'q, o'sha haqida bir haftadan gapirib o'tsangiz. Edim. Rahmat. Xursandmiz o'zi? Xursand, ha. Mana tort olib keldik. Tortni endi bir kesib berasiz. Go'zalim onasini erkasi, bir o'zi yuragimni egasi. Go'zalim onasini erkasi, bir o'zi yuragimni egasi. Ishqimiz hammadan yashirin, pinhona sevgi bunchalar shirin. Olib kelarmi? Kelaman bosib qadamlar, ko'changda yo'qmi odamlar? O'zim ham kutganim yo'q, ha, rahmat. Hayajon to'la yuragim. Keng tort yeb ketdik. Uchun qiziq bu damlar. Oynani chertaman, pardalar ortidan boqarsan. Sapsariq lola guli bor ko'ylagingda, nega yoqarsan? Asta oynani chertaman, pardalar ortidan boqarsan. Sapsariq lola guli bor ko'ylagingda, menga yoqarsan. Bir umrga menga yoqarsan. Go'zalim onasini erkasi, bir o'zi yuragimni egasi. Go'zalim onasini erkasi, bir o'zi yuragimni egasi. Ishqimiz hammadan yashirin, pinhona sevgi bunchalar shirin. O'zasam bo'larkan janon deb ko'nglim qo'l bilan, sevgisini o'lchadi pul bilan. Men nodon bir dasta gul bilan, opamni siylasam bo'larkan. Cho'ntakda to'la hamyon qolib, o'tkinchi davri davron qolib, to'rttagina issiq non olib, singlimni yo'qlasam bo'larkan. Ehe, oho, ehe, oho, ehe, oho, ehe, oho. Taassurot qanday, yanga? Xursandmisiz? Kayfiyatlar ko'tara oldikmi? Keling, mana. Hech kim bilasizmi? Onangizmi? Radda. Qaynonasimi? Onada. Dada degan o'zini ham kabi. Rahmat oğlum. Yursa yaxshi deb jur. Yangi gapirasiz. Gapirsin bizni baxtimizga, ota enasini baxtiga sog'-omon bo'lsin har doim. Yaxshi kunlarimiz shunday o'tsin. Tog'a keling bir o'g'lingiz. Xudoyim nasib bo'lsa shu Sherxonboy ham o'z oilasiga yaxshi onalar nimaiki niyat qilgan bo'lsa niyatlari, duolari sog' salomat o'ynab kulib shu nimaiki orzu shu topgan tuqqanlari shu sunnat to'ylariga, kelin to'ylariga nasib qilsin. Xudo parvardigor tinchlik, omonligini bersin. Amin. Allohu akbar.